Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana men Sirdaryo viloyati Shirin shahardan kelib, soat ertalab 9 da kelib, mana lider akkauntidan Instagramdan ko'rib qiziqib keldik va lider kompaniyasiga rahmat. Soat ertalab kelib, mana soat 5 da mashinamizni qo'lga kiritdik va hammasi haqqoniy ekan. Puliklari, aksiyalari juda ham qulayliklari yaxshi. Rahmat. Компания на деле.